Yevropa İttifaqı parlament a'zolarining havolasi bilan elib berilgan eng yangi tadqiqotda bayqilishicha, Yevropa İttifaqı tavasida setilayotgan kiyim-kechaklardan oz deganda 39 donglik markaning Xitoyning davlat belgilagan emgak kuchini yetkash programmasiga qatnashishga majburlangan Uyg'urlarning emgak kuchini ishiltish badaliga ishlab chiqarilganlik xavfi mavjud ekan. Yevropa İttifaqidagi bir qism sotsial demokratik partiyalardan bo'lgan parlament a'zolari Angliya Sheffield Hallam Universiteti tadqiqot guruhi, Uyg'ur demokratiya va kishilik huquq markazi va Uyg'ur kishilik huquq kuzatuvchisi qatorliq tadqiqot markazlarining dokladini naql keltirib, mundaq degan: Uyg'ur majburiy emgaki bilan chetishlik zo'r miqdordagi kiyim-kechaklar hech qanday cheklamaga uchirmay Yevropa İttifaqıga yutkilyotdi. Bu Yevropa İttifaqının siyosati iste'molchilarni Uyg'ur majburiy emgaki bilan bulg'angan mahsulotlarni setib olishdan to'smayotganligini ko'rsatib berdi. Xitoy zulmidan qochib chiqib Turkiyada yashayotgan minglagan Uyg'urlardan biri bo'lgan Idris Hasan 2021 yil iyulda Yevropaga ketayotgan Marrakesh aerodromida tutilib qolgan bo'lib, 2,5 yildan buyon asirlikda turmoqda. İdris Hasanning İstanbulda yashayotgan ayoli va 3 narsida farzandi uning bilan baldurroq jam bo'lishga intizor bo'lmoqda. İdris Hasanning İstanbul Zaytunburunda yashayotgan ayoli Italiyadagi Zimiston xabar tor bekitida yo'ldishining ahvoli to'g'risida bayonot berdi. U yo'ldishining 3 yildan buyon yolg'iz bir kamerada turayotganligini, bu kamerning sharoitining intayin nachar va zerikishli ekanligini bildirdi. Xitoy Kompartiyasining bosh sekretari va davlat raisi Xi Jinping Vyetnamning poytaxti Hanoyda Vyetnam bosh ministri Pham Minh Chinh va boshqa davlat rahbarlari bilan ko'rishgan. Xi Jinpingning Vyetnamdagi rasmiy ziyorati jarayonida e'lon qilingan birlashma bayonotga qaraganda, ikki taraf ikki davlat armiyasi o'rtasida yuqori qatlamli aloqani ilgari surish, chegara mudofaa aloqasi, mudofaa va bexatarlik maslahatchiligi va davlat mudofaa ministrligi orasidagi aloqa liniyasi qatorliq yo'llardan eng yaxshi foydalanishga qo'shilgan. Buningga asosan ikki taraf mudofaa sanoati, birlashma manevr va mashq, harbiy davolash va sahiya mulozimati, Birleşken Devletler Teşkilatı tinchlik saqlash va an'anaviy bo'lmagan bexatarlik qatorliq sohalarda hamkorlashadi ekan. Bugun Xitoyda e'lon qilingan sonliq ma'lumotlar sanoat ishlab chiqarishning mo'ljardan eshib ketganligini, ammo parcha setishning kishini umidsizlantiradiganligini oshkorlagan bo'lib, iqtisodning ishchig'i bo'lgan andishlar davomlashmoqda. Noyabrdagi sanoat ishlab chiqarish miqdori 6,6% oshgan bo'lib, Bloomberg to'rining o'ttirchi mo'ljari bo'lgan 5,7% dan oshgan. Tekshirishda parcha setish miqdorining 12,5% oshganligi mo'ljallangan bo'lsa-mu, lekin amaliyotda 10,5% oshgan. Shundaqla Xitoydagi turalg'u uylarning setilish miqdori o'tgan oydagidan 0,37% tuvalligan. Xabarlarga qaraganda, Xitoy va Rossiya bombardimonchi aeroplanlari Yaponiyaga yaqin joyda birlikda uçqan. Ministerlikning bayonotiga qaraganda, Xitoyga tava 2 H-6 tiplik aeroplan va Rossiyaga tava 2 dona Tu-95 tiplik aeroplan Yapon dengizi ustidan birlikda uçqan. Bayonotda aeroplanlarning Sharqiy Xitoy dengiziga qarab ketayotganligi va Yaponiya havo mudofaa armiyasi aeroplanlarining ehtiyot uchun harakatga o'tganligi bildirildi. Amerika Moliya ministri Janet Yellen kelar yili yana bir qatim Xitoyni ziyorat qilib, ko'ngil bo'ladigan qiyin masalalarni muzokara qiladiganligini bildirdi. Yellen 2024-yili ikki davlat o'rtasidagi iqtisodiy munosabatning asosli muhim nuqtalarini tilga elib, Amerika-Xitoy ikki taraflik iqtisodiy munosabatni mas'uliyatchanlik bilan boshqarishni davomli nishon qiladiganligini o'tirg'a qo'ydi.